Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Mana yangi nasoslarimiz keldi. Hozir hammalarini tayyor o'rnatdik. Mana Jumang nasos, Solarishni dizel nasos 200 lik. Xo'sh, o'sha электрический o'rnatilgan 200 lik pompamizdan qo'ydik, originaldan. Xo'sh, 11-15 dvigatel statorlari bilan bor mana. Yangi tayyor bo'ldi. Hozir buni, Xudo xolasa, Surxondaryoga bosib jo'natib yuboramiz. Mana bundoq shlankalari bor, 20 metr. Пожарный shlankasi 20 metr. Buni komplektida mana пожарный shlankasi, 200 lik nasos, 11-15 dizel Solaris motori и mana bunaqa shlankasi bor. Naqshat shlankasi juda обратный klapanlar bilan o'rnatganmiz. Uzunligi 6 metr. 200 lik. Mana. Bu yoqni хомут lar qilib, чётко qilib o'rnatganmiz. Xudo xolasa, buni hozir mashinamiz kelyapti yo'lda, yuklab Surxondaryoga berib yuboramiz. Surxondaryo, Sherobodga, Xudo xolasa. Xo'p, bu ana bu электрический nasosimiz ishdi. Xo'sh, avtomat J3, J5 kontaktor bilan qo'yilgan. Пуск stopka knopkalari, amper, voltlarni ko'rsatadigan datchiklar bilan komplekt bo'lgan. Xo'p, mana 200 lik электрический nasoslarimiz ham tayyor bo'lgan, ikki juft. Hozir, Xudo xolasa, 300 lik, 350 lik, 400 lik pompalarimiz kelyapti. Ularni ham o'rnatib, suv chiqarish jarayonini videolarni qo'yib o'tamiz. Mana xo'sh, 200 lik 18 kilovat, 200 lik 18 kilovat. Xo'p. Mana trubalari. Trubalarni ham ko'rsatib o'taman. 230 ga bukilgan qalinlikda. Xudo xolasa, bularni ham o'rnatib, videolarini YouTube'da qo'yib o'tamiz. Kimga mana shunaqa nasoslar, trubalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Описание da nomer qoldiramiz. O'rnatib, suvlarini chiqarib, 1 yil garantiyasini beramiz. Доставка lari bor. Любой viloyatga, xohlagan viloyatga o'rnatib beramiz borib. Mana 200 lik 18 kilovat, 200 lik 18 kilovat. 200 lik Solarishni dizelni, xo'sh, bu электрощит lari. Mana shuni komplektida mana bu пожарный shlankasi 20 metr, 6 metr гофрорезин shlankasi bor. Kimga mana shunaqa nasoslar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Bu dizelimizning pompalarimiz hammasi originali. Ramalarini o'zimiz komplekt qilganmiz. Qalin российский shvilardan, yangi shvilardan komplekt qilganmiz mana. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. 300 talik, 350 talik, 400 talik pompalarimiz bor, yo'lda kelyapti. Xudo xolasa, ularni ham videolarini qo'yib o'tamiz. Kimga mana shunaqa nasoslar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.